qiynalasiz. Ishonching komil. Mana temperaturamiz ko'tarildi. Yorug'lik. Bitta qarorga kelibsan, nima ham deysan. Biz yosh bola emasmiz. His tuyg'uga beriladigan yoshda ham emasmiz. Muhimi, to'g'ri qaror qabul qilgan bo'lsang bo'ldi. Keyin 85. Zaslonkani yopib qo'yibmiz mana. Issiqlik zo'r. Hamma uyni batareyalari isib yonyapti. Ochmadi. Rostdan. Ha, nega bo'lishi kerak? Effekti yaxshi. Mana biz motor sirkulyatsionni nasosni o'chirib qo'yibmiz. Samotok aylanib yotibdi. Mana.